ikinci maramızda kompüter, internet ve vizual sirşah doğrusu onun malumatı veririz. Rica, internet ve bütün cihan oyuncak doğrusu, internet and world, what I have. Öbetki yönetilgen dastırlaştırı sirşah, Microsoft Net, Visual Studio Express kimi oyundu. İnternet ve bütün cihan oyuncak doğrusu, 1962 yılı ahire gelip, AQŞ'nin kurallı güçlere karşılı istihbarlı tatbikatlar ve işlerini başkarması ARPA tizimide tegişli onlap üniversitet ve tatbikat işleri yagona kompüter tarmoqlarını ulaş loyihasi bilan çıktı. O'sha vaqt uchun juda tezkor hisoblangan 56 kilobit sekund bilan axborotlar almashishi yo'lga qo'yildi. Keyinchalik ARPA tashkiloti ushbu loyihani rivojlantirib, ARPANET tarmog'ini yaratdi va bu zamonaviy internetni vujudga kelishi turtki bo'ldi. ARPANET tadqiqotchilar kompyuterlarni yagona tarmoqda ulash bo'yicha uning asosiy yurituvchi sifatida tadqiqotlar o'rtasida tezkor axborot almashish imkoniyatini beruvchi elektron pochtani keltirish mumkin. Bu hozirgi zamonaviy internet uchun ham taalluqlidir. Elektron pochta chat fayllarini yuborish va ijtimoiy tarmoqlar Facebook, Twitter va hokazolar tizimlar butun dunyoni milliardlab insonlarni o'zaro muloqot qilish imkoniyatini bermoqda. Internet tarmoqlar tarmog'i. Internet tarmog'ining rivojlantirilishi bilan birgalikda butun dunyoni bo'yicha va ba'zi bir tashkilotlar o'zlarining axborotlar bilan ishonchli ichki va tashqi xususiy tarmoqlarini yarata boshladilar. Bunda rivojlanish jarayoni ko'plab turli xillagi tarmoq uskunalari va dasturlar paydo bo'ldi. Bu esa mavjud tarmoqlarni bir-biridan axborot almashish masalalarini yuzaga keltirdi. ARPA ushbu masalani hal qilish uchun IP, internet protokol ishlab chiqildi. Bu tarmoqlar tarmog'ini hozirgi internet arxitekturasini yaratdi. Bizlardan protokollar to'plamini TSP AR deb ataladi. Tijoriy tashkilotlar juda tezlik bilan internet ularga o'z faoliyatini keng kengaytirishni yanada imkoniyat berdi. Klientlar yanada sifatli xizmat ko'rsatishlar mumkinligini anglab yetishdilar. Kompyuterlar internetda o'zlarini munosib o'rinlarni topish uchun tobora ko'proq mablag'lar ajrata boshladilar. Bu esa infrastrukturadagi qurilmalar va dasturlar tobora oshib borayotganidan talablarni tarmoqqa xizmat ko'rsatuvchilarni o'rtasida raqobatni shakllantirdi. Natijada internetning axborot o'tkazish kanallari tezligi bir necha marta ortib, qurilmalar narxi arzonlashdi. Butun jahon to'g'ri yoki oddigina qilib web foydalanuvchilar ixtiyoriy ko'rinishda axborotlarni matnli, grafik, animatsion, audio, video topish va ko'rish imkoniyatini berishni ARPANET va dasturlar to'plami iboratdir. Apparatlar. 1989 yilda Yevropa yadro tadqiqotlar instituti CERN Tim Berners-Lee axborotlarni o'zaro almashlarini gipermatnli asosda yuritishni tadqiq qila boshladi. Berners-Lee o'z kashfiyotini gipermatnli belgilash tili
HTML, Hyper Text Maker Language deb nomladi. U shu bilan bir kommunikatsiya protokollarini yaratdi. Masalan, HTTPR, Hyper Text Transfer Protocol. Bu esa gipermatnli tizimda asos soldi va bu tizimni butun jahon o'rgimchak tori deb nomladi. Hozirgi paytda ham HTML tilidan foydalanilmoqda. Bu hozirgi paytda 5-chi avlod HTML tili bo'lib, bu dinamik dasturlash tilidir. 1994-yilda Tim Berners-Lee veb texnologiyalarini rivojlantirishga xizmat qiluvchi World Wide Web Consortium komitetini tashkil qildi. WWS'ning asosiy maqsadlaridan biri sifatida butun dunyo foydalanuvchilariga butun dunyo o'rtasida to'g'ridan foydalanish qulayliklarini yaratdi, degan iboratdir. Ushbu kitobda biz web ilovalarini yaratish uchun C# Microsoft'ning bosh texnologiyasidan foydalanamiz. Hozirgi paytda C# bu imkoniyat keyin yaratilgan. Ixtiyoriy ham C# web texnologiyani qo'llash mumkin, ham oddiy texnologiyalarni qo'llash imkoniyati mavjud. Obyektiv yo'naltirilgan dasturlash tili C#. 2000-yilda Microsoft kompaniyasi o'zining yangi C# dasturlash tilini e'lon qildi. C# tili asosida C, C++ va Java tillari olingan. C# dasturlash tili Java tili kabi imkoniyatlarga ega bo'lib, katta miqyosdagi korporativ ilovalarni yaratish, mobil va bulletli ilovalarni yaratish imkoniyatini beradi. Yuqorida ko'rsatilgan C# tili obyektga yo'naltirilgan dasturlash tilidir. C# tilida yozilgan dasturlar Net Framework Class Library tayyor sinflar katta kutubxonasidan foydalanadi. Ilovalar yaratishni tezlashtiradi. Net texnologiyasi bo'yicha bo'limda yuritiladi. Seviya dasturlar. C# dasturlash hodisalarni boshqarish orqali olib boriladi. Dasturlovchi dasturni foydalanuvchi tomonidan amalda oshirish hodisalarga javob beradigan qilib yaratadi. Sichqoncha yoki klaviatura tugmasini bosishda taymerni ishga tushirish, smartfon va planshetlarda keyin qo'llanishga sensor ekranlarda tezligini va harakatlarini ko'rsatib beradi. Microsoft Visual C# dasturini yaratishda grafik interfeyslar, grafik interfeys foydalanish mumkin. Visual Studio muhiti yordamida dastur komponentlarini ekranga kerakli qismlarda joylashtirish, matnli maydon, tugma va hokazolar. O'lchamlarini o'zgartirish, amallarni juda soddalashtirish Visual Studio siz uchun GUI kodlarni avtomatik tarzda yaratib beradi. Ko'pgina zamonaviy ilovalarda butun dunyo kompyuterining o'zaro axborot almashish hisobga oladi. Siz bilasizki, bu Microsoft Netning asosiy yo'nalishidan biridir. Shu maqsadda keyinchalik biz Microsoft ASP.NET texnologiyalarini asosiy web ilova yaratishni ko'rib chiqamiz. Albatta, bu sizlarga qiziqarli ko'rinish keladi. Net Framework muhiti C# tilida Net Framework Class Library kutubxonalarining keng imkoniyatlarida foydalanib, ilovani tez va osonlik bilan qilish imkoniyatini beradi. Net Framework Class Library minglab
teşhirlerden ve işçi kalıtlardan tayyor sınırlarını özde saklayın de. Siz özünüzün sınırlarınızın yaratken işte organasız. Lekin eğer de üçbu sınıf kütüphanelerde mevcut olsa ondan faydalanış hareket kılayın. Çünkü bu koyulgen vazifelerin tezgarlığı bilen halk ilişki imkaniyetini verirdi. Common language return. Muhtı net framework'nin yana bir asosiy komponenti hisoblanadi. Net bajarishini ta'minlashda hamda dasturlarni yaratish hamda tekshirishning qulay vositalarini taklif etiladi. CLR va virtual mashina, ya'ni virtual mashina bo'lib dasturlarni bajarishni boshqaradi va ularni bazaviy operatsion tizimlardan va qism qurilmalardan bloklaydi. Qul tomonidan bajaruvchi dastur kodi boshqaruvchi kod deyiladi. Rahmat. Eshitdinglar. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.